Azizlar, ko'rsatuvimizni boshlashdan avval go'zal bir qo'shiqqa navbatni bermoqchiman. Iste'dodli xonanda Valijon Ermatov sizlar uchun kuylaydilar. Marhamat. Hoy ani hajri mani o'ldirsa o'ldirsin ular Hoy ani hajri mani o'ldirsa o'ldirsin ular Yor bisoni qani o'ldirsa o'ldirsin ular Yor bisoni Peshonasi shurni ko'ring oshqi g'urni ko'ring peshonasi shurni ko'ring qomati zurni ko'ring kuydirsa kuydirsin kuyak hey qomati zurni ko'ring kuydirsa kuydirsin kuyak Yulchasiga o'ldim qolib dulchasiga tutday qulchasiga qo'ndursa qo'ndursin quna Hey tutday qulchasiga qo'ndursa qo'ndursin quna Hoy ani hajri mani o'ldirsa o'ldirsin quna ani hajri mani o'ldirsa o'ldirsin ulay o'ldirsa o'ldirsin ulay Azizlar ko'rsatuvimiz mana shunaqa ko'tarinki kayfiyatda davom etadi Mehmonlarimiz orasida yana bir ustozimiz o'tiribdilar. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, sevimli shoiramiz Guljamol Asqarova bugun mehmonimiz bo'ladilar. Assalomu alaykum ustoz, xush kelibsiz davramizga. Assalomu alaykum aziz samarqandliklar, aziz tuproqdoshlar. Qarang qanday chiroyli, fusunkor, muhtasham, salobatli bir davrada o'tiribmiz va shunday bir go'zal joyda
Neçi min yillik tarihlerde kurgan, bana şu güzel bizi Registan meydanıda kandı bir güzel davrada oturupmız. Yukarıda menden aldın gapirgan barcha ustozlarimiz, ukalarimiz, ijodkorlarimiz sanab o'tgan Samarqandni 3000 yillikka yaqin tarixidagi shoirlarni hammasini e'tirof qilgan holda men yana bir to'xtalib o'tmoqchiman. Mahliyoxon, mana shu Samarqandni tarixida birinchi Hazratni Sufolayor bobomizni olaylik, 16 asr o'rtalarida. Ilohiy bandaman bechora durman. Havoyi nafs bila avora durman. Qarang, irurman barcha gunohima iqror. Musulmon o'g'li qilmas ishlarim bor deydi. Qarang, davlat xizmatiga juda katta lavozimlarni berganda ham xalqni manfaati uchun o'sha ilohiy ma'rifatni xalqqa singdirish uchun adabiyotda juda katta vazifasini bajarish uchun o'sha lavozimda istifo berib, elda ichiga o'zini tarbiyalash uchun, katta adabiyot yaratish uchun ketgan bir inson, Sufolayor bobomiz. Shuningdek, Kattaqo'rg'on bekligida bir go'zal bir adabiy muhit bo'lgan. Bularda o'sha Abdulqodir Noqis bobomizni alohida eslamaslikdan iloji yo'q. Ishqingda dog'ildim netay, g'amgin dumog'man. Bemor furqating manu, zohirda sog'man. Qarang qanday go'zal. Hajringda dog'man degan go'zal qo'shiqqa qanday o'zimiz raqsga tushamiz, mazza qilib eshitamiz. Ana shu g'azal, mana shu go'zal qo'shiq bizni Kattaqo'rg'on adabiy muhitini muhitida 16 asr o'rtalarida, 17 asrlarda yashab o'tgan Noqis bobomizning qalamlariga mansub. Undan keyingi avlod, yana aytaman, 3000 yillik tarixga ega bo'lgan Samarqandning adabiy muhiti bu juda katta intellektni shoirlarini, ya'ni o'sha tarixiy bilimlarga ega bo'lgan katta yozuvchilarimizni xalqimizga nafaqat o'zbek sivilizatsiyasiga, balki insoniy bir insoniyatni sivilizatsiyasiga, o'sha tamadduniga, taraqqiyotiga hissa qo'shgan shoirlarni, ijodkorlarni, yozuvchilarni bizni Samarqandimizni onalari tug'ib berdi, xalqi tarbiyalab berdi. Bular orasida albatta birinchi o'rinda biz aytib o'tamiz, Xurshid Davronni eslamaslikni iloji yo'q. Hamma yoqdan ko'rinib turar Samarqandning minoralari deydi. Qarang, bitta oddiy bir she'rida, go'zal bir she'r. Va har doim yuqorida aytilgani kabi Samarqandni ulug'lash Xurshid Davronning asosiy ustuvor bir ijodini qirrasi hisoblanadi deb o'ylayman. Undan tashqari Azim Suyunni rahmatli masalan eslamaslik mumkin emas. O'ldirdi bu muhabbat, yondirdi bu muhabbat degan qo'shiqlari bo'lardi Yulduz Usmonova san'atkorimiz. Ana shu she'rlarni muallifi Azim Suyun edi azizlar. Yoki Sherali Jo'rayev ijrosida Andiz o'sgan yerlarda otlar bevaqt o'lmagay degan bir go'zal qo'shiqlar bo'lardi. Men o'ylaymanki, buni Azim Suyunning qalamiga mansubligini va Azim Suyun Samarqand farzandi ekanligini dunyo bilishi kerak. Yo'ldosh Ishbekni yig'layotgan qiz degan she'rini mashida o'tirgan yoshlar hammasi qo'shilib aytadi. Va men o'ylaymanki, mana shunday bizning zabardast shoirlarimiz bor. Va Abduvali Qutbuddinni rahmatli bizning ulug' ustozimizni, akamizni ruhlari shod bo'lsin. Qarang qanday xiyla ketib tushibdi, sevaylik desak. O'g'ri oralabdi bog' ravona. Qarang qanday go'zal she'rlar bor. Xiyla kech kelibmiz bilsak jahona deydi. Ya o'sha osima she'rlarini mana she'rdagi yigit qizlarni hammasi qo'shilishib aytadi. Abduvali Qutbuddinday betakror shoir deyish mumkin. O'zini zamondoshlari, o'zini tengdoshlari orasida Abduvali Qutbuddin hech kimni takrorlagan emas. Abduvali Qutbuddinni ham hech kim takrorlay olayotgani yo'q. Va betakror shoir. Yana aytishimiz mumkin Zulfiya Mo'minovani. Ha, qanday go'zal she'rlari bor. O'sha hoy ilon, oppoq ilon, oydinda yotganing qani deb Sulton Pasha Udayeva ijrosida yangraydigan she'ri, yoki bo'lmasa ayolga baxt bering, saodat bering. Demang, yuribdi-ku kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin, dunyoni olishi mumkin jilmayib. Yoki bo'lmasa
Kimdir kelib otsin shu so'zim uchun, kimdir kelib otsin shu so'zim uchun, men mag'rur aytaman, millat parastman deydi. Qaray qanday go'zal ijtimoiy she'rlari bor Zulfiya Mo'minova. Samarqandga qaytmasam bo'lmas. Bu yo'llarning bari o'tkinchi. Sen ey qachon kelasan meni abadimga olib ketguvchim. Qishlog'imda yuragi qonab, sarg'ayiblar kutguvchi gul bor. Men bilaman, dunyoda faqat Samarqandda abadiy yo'l bor. Do'stlarimday pand berar kunlar, kunlarimday taxir bu g'amlar. Barchangizga men g'am bo'laman. Ey g'amimdan ozod odamlar, bibim meni chorlang, boraman. Ko'zlarimni kuy bilan yuming, men yuragim ustida o'lsam, siz yuragim ichiga ko'ming. Samarqandga qaytmasam bo'lmas, yuragimda qadimiy titroq. Meni chorlayapti bibixon, axir meni kutyapti tuproq. Samarqandga qaytmasam bo'lmas. Bilaman bir kun kelib ruhim oppoq bo'lgaydir. Bilmam 40 yildan keyin holim qandoq bo'lgaydir. Xazon bo'ldi gullarim, xazon bo'ldi yillarim. Bu xazonlar qaytadan qachon yaproq bo'lgaydir. Guldan yaralgandim-ku, nurdan yaralgandim-ku. Nahot oppoq qo'llarim qaro tuproq bo'lgaydir. Goh g'amlarga to'larman, ayni bo'lsam bo'larman. Ne bo'lsam ham she'rlarim elga bayroq bo'lgaydir. Bir joyda depsinib turganim yetar. Men shan davralariga ketmog'im kerak. Kengliklar bag'riga bag'rini bosib, olis manzillarni sog'indi yurak. Xandon kulgularim o'zimga keling, yashamoq zavqiga to'ldi borlig'im. Naqadar sharafli, qanchalar yaxshi bu yorug' dunyoda mening borligim. Shukr, og'riqlaman ishq dardi bilan. Ruhimning osmondan homilasi bor. Ne uchun charaqlab yonmasin ko'zim? Yuzimdan bo'salar olganda bahor. Yo'limni to'smangiz, qoching bo'xtonlar. Men bitim tuzganman qayg'ular bilan va butun umrimni yashab o'tarman. Eng go'zal, eng baland tuyg'ular bilan. Ey kir qo'llaringni tort mendan fosiq. Qoch, cho'chitma nurni, to'sma ziyoni. Men axir gullarning jamoli turman. Gullarga to'ldirib ketay dunyoni. Kim kelmoqchi bo'lsa, yuragim ochiq. Kim ketmoqchi bo'lsa, ochiq darvozam. Kelmoqchi bo'lganning qadamini sezgum. Ketmoqchi bo'lganlar qiling ovoza. Har odam bir uydir, so'ngra bir qabr. Devorlarim nurar qayg'u tuyman men. Ruhim ruhim aro nurlar yo'llovchi bir do'stning tashrifin kutgan uyman men. Qadami qutlug'lar, marhabo sizga. Xush keling, gulzorlar gullasin sarxush. Sening ham parvozing xayrli bo'lsin. Ey mendan ketishni istayotgan qush, eng go'zal manzillar tilayman senga. Eng baland ko'shklarda qo'nim top, illo dunyoni xushidan ayirib ketkil. Daraxtlaring gullab, bog'laring gullab, ne derdim, ne derdim. Endi to qiyomatgacha ruhing zulfagini qoqar ovozam. Kelmoqchi bo'lganga yuragim ochiq, ketmoqchi bo'lganga ochiq darvozam. Ota, sher azobi uyg'otdi meni. Yuragimga ko'chdi ufqlar tusi. Eng go'zal el degan mushfiq so'z ulg'aytdi meni.
Meni odam qildi millat qayg'usi. Yo'lga bermagayman e'tiqodimni. Bir kun avrasa ham ko'rinmas xalqqa, lekin bu olifta so'zlarim bilan nafim tegarmikan shu mungli xalqqa? Chorlamasmi meni kibor davralar? Ko'ksim olovlari uchmasmi yana? Men u davralarda shohona yursam, osilgan chorig'im kalmas mı tana? Bir gün vatan diye yükselse ruhum, halk desem başım tık gelmesiden. Ota, tuprakların isler mi beni? Vatan uçurmaz mı? Hatırasıdan. Katta rahmat azizler. Söz minnedar mı? Selamet bulayım. Teşekkürünüz için rahmat. Gülcan Molipa bor davramız o'zi boshqacha fayzda ko'taringki ruhda davom etadi. Sherlaringiz, ijrolaringiz, suhbatlaringiz uchun rahmat ustoz, salomat bo'ling. Hozir davramizga yana bir mehmonimizni taklif qilmoqchiman. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, taniqli jurnalist Isomiddin Polatov. Marhamat. Assalomu alaykum Isomiddin aka, xush kelibsiz davramizga. Tobora. Sen tobora gulsan, tobora latif. Men tobora g'arib, tobora qulman. Sen tobora baland, tobora ko'ksan. Menchi faqirman. Tobora o'zimdan yiroqdadirman. Sen dengiz ichrasan, qirg'oqdadirman. Ko'ksimdan qon oqib qatilgoh bo'ldi. Og'riqlar yo ehson, yo gunoh bo'ldi. Tobora befarqman, tobora ojiz, tobora mutiman, tobora qaram, tobora ozodsan, tobora hursan, tobora tajalli, jannati nursan. Tobora yaqinman haqning poyiga, cho'kkalab qolyapman, tavbam ham og'ir, har onda taslimman voh chiroyiga. Tobora betilman, tobora bedil. Tobora birlashib borayotir ruh, tobora mahkummiz bitta qafasga, ming yil ham arzimas ishongil gulim, muhabbat bo'lmasa bitta nafasga. Navbatdagi she'riy ijro uchun men sahnaga O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi sevimli shoiramiz Zuhra begimni taklif qilaman. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz ustoz. Marhamat. Men bu yurtning farzandi emas. Ko'ksim berib haqqa bormasam, shoir demang iftixor bilan vatanimni tilga olmasam. Otajonim mehri unadi. Zamin qichgan tuproqlaridan ona jonim isi keladi. Maysa giyoh yaproqlaridan hayotimdan mani ni axir baxsh etmasam yurtga jon o'tan suygan sari ko'zimdan kirib yuragimga aylanar vatan. Samarqand asrlarga yetar shonli tarixing. Ulug'larning xoki poyi sendadir. Sohib Qur'on ot ustida uxlamay quruqlagan aziz joyi sendadir. Suving Kavsar, obi Zamzam, xush havo. Hech bir yurtda o'xshata olmas noningni. Mehmonlarga doim ochiq darvozang. Yetti iqlim tan olgaydir nomingni. Gulbog'lari anbarafshon yurtdir bu. Har qadamda afsonaviy minora, osmoningda ulug' bekning nigohi. Tug'ilsam yashardim yana bir bora. Ilhom malaklari ikki yelkamda, aylanadi boshimdan xumo qushlar. Asragaydir avliyolar duosi. Samarqandim ilohiy ruh bag'ishlar. Navbatni keyingi she'r ijroga beraman. Gulhayo Anorova. Marhamat. Men jim kuzataman onam umrini. Bir yodgorlik kabi turar mung'ayib. Lavhaga qirtishlab bitilgan yoziq rangsiz fasllarda bo'ldilar g'oyib. Men jim kuzataman
onam umrini uyqusi adashgan qushlarday behol ko'zlari kirtaygan rangi unuqqan gullardek iforin bilmas ehtimol men onam umrini kuzataman jim yomg'irga jon bo'lar chumoli ini har oqshom bokira hislari qatidan ko'zlaring izladi qanday afsunni men jim kuzataman onam umrini bolangman yupanchga jur'at etmagan rumoling chetidan sirg'algan g'arib sochlaring o'tmishdir qo'lim yetmagan men jim kuzataman onam umrini Yaxon ko'rsatuvingizni ko'rganimizdan xursandmiz salomat bo'ling rahmat azizlar davramizga navbatdagi mehmonimizni taklif qilaman milliy cholg'u asboblari hunarmandi Bobur Sharipov ko'rsatuvimiz mehmoni marhamat Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Xush kelibsiz. Azizlar navbatdagi mehmonimizni taklif qilaman. O'zbekiston yozuvchilari uyushmasi a'zosi, taniqli shoir, jurnalist Dilmurod Sanjar. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Samarqandda yashab, Registonda she'r o'qish hech nasib qilmagan ekan. Bugun mana taqlus ko'rsatuv orqali shu baxtga muyassar bo'lib turibmiz. Albatta, bu yerda Hazrat Navoiyning izlari, Mirzo Boburning izlari qolaversa Shaboniy taxallusi bilan she'rlar yozgan Shayboniyxonning izlari qolgan bo'lsa ajab emas. Vatan desam shuurimga olam kelar. Suv va havo, ona tuproq olam kelar. Bobolarim, ajdod avlod, bolam kelar. O'zbekiston deb atalmish chaman kelar. Samarqand deb aytsam tilga xushtam kelar. Mehribonim desam seni, onam desam 72 tomir yayrar. Otam desam qaldirg'ochlar qushar meni. Vatan desam bayotimga behisht deyin bo'ston kelar. Xayolimga guruhliday doston kelar. Mag'rur yurtim, minoralaring ko'kni tutgan Yov o'tolmas qo'rg'onlaring ko'kka yetgan. Qayga boqsam, qay go'shaga ko'zim tiksam, ko'kayimga ko'ktepaday qo'rg'on kelar.
hayolimga alpomishday o'g'lon kelar. Har qarichir, har loysuvoq muborakdir. Bobolarim yotgan tuproq taborakdir. Vatan bitta desam shu on vatan toqdir. Ko'zlarimga tirqiragan jolam kelar. Vatan desam ko'z oldimga bolam kelar. Bu dunyoda sevar yorim faqat sensan. O'zing timsol vafodorsan, sadoqatsan. Jamolingni ko'ray deb men ko'zim ochsam, ko'z oldimga barchinoyday dildor kelar. Xayolimga boychi borday tulpor kelar. Qabul etsang, dilimdagin borun aytsam, senda o'stim, senda undim, senga qaytsam. Quchog'ingga olarsanmi vatan desam, quchoq ochsam, otamdayin odam kelar. Vatan desam, ko'z oldimga onam kelar. Azizlar, hozir davramizga taklif qilmoqchi bo'lgan insonim ijodiga, she'rlariga shaxsan men muxlisman. Sevimli shoirimiz O'lmasbek Samarqandiy bugun davramizda mehmon bo'ladilar. Marhamat. Assalomu alaykum ustoz. Xush kelibsiz davramizga. Marhamat, mikrofon sizga muntazir. Assalomu alaykum. Hurmatli she'r sevar, adabiyot sevar do'stlarimiz, bizni tomosha qilayotgan Samarqandning shaydolari. Bugun qahqindusni Samarqandda ko'rib xursand bo'ldik. Samarqand osmonida qanot qoqib uchib kelganidan minnatdormiz. Ruxsat bersangizlar, qahqindusda aynan qahqindus orqali O'zbekiston erkaklarini, o'zbekistonliklarga juda yaxshi tanish bo'lib qolgan va aynan qahqindus tanitgan bir she'rimni o'qib bermoqchiman. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Bir umr mung'ayib o'tishi mumkin. Nogahon minsa u g'azab otiga shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshoga berilmas buyruq. Erkakning erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayolday 40 ta joni yo'q, lek sabri sanalsa 40 mingdan ziyod. Oson tutmang sira erkak eliga, umri shamoldayin xayoldan tezroq, yuzga ajin tushar aso beliga, sochlari oqargay ayoldan tezroq. Erkak muhabbati manguga dohil, Havvoning xilqati xosdir odamga, balki ertak erur Farhodi Tohir, Xudo ishq solgani rostdir odamga. Ey siz ojizalar, haqiqat qani? Deysiz sizga mehr bizdan yuqqan deb, unutib gohida chap qovurg'ani aytasiz. Aytasiz erkakni ayol tuqqan deb. Siz onam, siz yorim, gulgun yanoqsiz, chiroyingiz zo'rdir oy bisotidan, ehtimol podsholar chiqqan sanoqsiz, payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Ermak qilmang sira, ermak qilmang sira erkak qalbini, ko'nglidayin ko'rkam bog' yo'q siz uchun, kezing yetti dunyo qiruv adrini, uning yelkasiday tog' yo'q siz uchun. Bemehr atamang, yuzlar so'z demas, mehrini 40 mingta sabridan izlang, uning kulgularini labidan emas, yuragidan izlang, qalbidan izlang. Tilsa faqatgina bag'rin tilar u, lek jafo jahtida tig'lay olmaydi. Azob, uqubatni, dardni bilar u, faqat sizga o'xshab yig'lay olmaydi. Oson tutmang sira erkak aqliga, siz suygancha ko'ngli so'lib bo'lgaydir. Fido aylang jonni g'azab jahliga, kulmay yashab bir kun kulib o'lgaydir. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Azizlar, ko'rsatuvimizda lirik chekinish qilmoqchiman. Hozir men sahnamizga iste'dodli shoir va sozanda Nurbek Ashurovni taklif qilaman. Marhamat. Ha
Azizlar, dasturimiz davom etadi. Men hozir sahnaga navbatdagi mehmonimizni ham taklif qilmoqchiman. Iste'dodli shoir Asliddin Mustafa bugun mehmonimizlar. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Ustoz, dasturimizni kuzatib turasizmi? Albatta. Kuzatib turasizmi? Marhamat, bugun qaysi she'ringizni ijro qilib berasiz, ustoz? Muhabbat bu abad tuyg'udir, qayg'udir. Ah seni ey sanam, suygandım kaydanam. Bir kara, dil yarat, topilmaz darısı. Kalbimnin varısı, sen edin, bakmadın neydi bayısı. Oyumda aylanar, bir katar soraklar. Dildegi arzumlu oraklar, oraklar. Bu asman, zimistan, keçeler, küy çeler. Bir hazin, bir hazin. Körgenim tüş desem afsus ki bari çin. Barar yol, sahra çöl, biyaban, bepeyan, ne bir gül, ne giyah görünmez dil siyah. Yugurdum, yıkıldım, uruldum, sürüldüm, köz yumup köz açtım, haydeden tırıldım. Engledim bu dünya, bir rüya, ötkinci, ketkinci yok desen özün bir etegin tütkinci. Mene men tütkendim, sindirdi bilegim. Ah, endi zır kırar, yüreğim, yüreğim. Rahmet. Minnetdormiz, ustoz, salomat bo'ling. Aziz mehmonlar, hozir davramizga men yana bir insonni taklif qilmoqchiman. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida bolalar va o'smirlar adabiyoti kengashi raisi, Shuhrat medali sohibi, sevimli shoirimiz Orif To'xtash. Marhamat. Assalomu alaykum, ustoz, davramizga xush kelibsiz. Mahliyoxon, rahmat. Assalomu alaykum Samarqandim, assalomu alaykum samarqandliklarim, jigarlarim, yurakka yaqinlarim. Har birimiz o'zining tug'ilib o'sgan go'shasiga har birimizning mehrimiz, muhabbatimiz boshqacha. Samarqand menga onaday, otaday muqaddas, chunki mana shu joy menga tahsil bergan, mana shu joyning nima deydi, tog'laridan sizilib chiqqan suvlarni ichib, sharqroq soylarini kechib mana shu tuproqda unib o'stik va bugungi kunda faoliyat yurityapmiz. Qaysidir ma'noda ijodkor degan nomimiz bor. Aynan nimaga bugun erishgan bo'lsak, mana shu Samarqand va samarqandliklarning hissasi katta deb bilaman. Va shu asnoda vatan haqidagi bir she'rni o'qib bermoqchiman. Vatan so'zi naqadar buyuk, avval uni anglamoq kerak. Tuprog'ini tilloday suyib, tafakkurni ranglamoq kerak. U baxt axir bedavo dardmas. Otin aytib hayqirish shartmas. Ortga nazar tashlabon bir pas tasavvurni jamlamoq kerak. Ne bir zotlar qo'lida qurol, shu yurt uchun kurashdi halol. Shahid jonlar haqqi bemalol qarog'larni namlamoq kerak. Ushalgaydir bir kuni orzu, shoyat urush almisoq mavzu, bo'yni uzun to'plarning og'zi muzeylarda zanglamoq kerak. Hozir qo'lga qalamni oldim, she'rni boshlab o'ylanib qoldim. Vatan haqida so'zlashdan oldin har bir so'zni tanlamoq kerak. Yashamoqdan nedir muddao, unutib ham qo'yamiz goho. Yozganingga eng xolis baho xalq tilida yangramoq kerak. Bir muhabbat haqida ham she'r o'qigim keldi. Aynan mana shu Samarqand haqida, yurt haqida, vatan haqida, tug'ilib o'sgan manziling haqida gapirganingda mehring ham jo'shadi, muhabbating ham jo'shadi shu asnoda. Sevish kerak degan she'r. Harom bo'lsin muhabbatsiz o'tgan kunim degan bir taniqli misra bor. Ustoz Muhammad Yusuf qalamiga mansub shu misradan ta'sirlangan holda. Kunlar o'tar shoshib, shoshib, tashvishlari boshdan oshib, kech anglabman eh men noshud, sevib yashash kerak ekan. Hayotiga izlab mazmun, muhabbatni topdi majnun, kulfatidin layli mamnun, sevib yashash kerak ekan. Umr kim bir martalikdir, jon bu hurkak andalibdir, sevmaganlar aldanib dur, sevib yashash kerak ekan. Ishq nima bilganim bordir, bag'rida kulganim bordir, lek hajirdek g'anim bordir, sevib yashash kerak ekan.
sevgisiz, hissiz kunlarım, besamar, işsiz kunlarım, degeyman, işsiz kunlarım, sevib yaşaş kerak ekan. Kalplaringiz sevgiden asla yiroq bo'lmasin. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Aman bo'linglar. Rahmat ustoz, go'zal tilaklar va she'rlar uchun salomat bo'ling. Majnun tol bir kun chiqqanimiz buloq bo'yiga chiqqanimiz buloq bo'yiga o'zin ko'rib buloqda durkun keta olmayin qofti uyiga Azizlar dasturimiz davom etadi. Men hozir navbatdagi mehmonimizni taklif qilmoqchiman. Qaqnusda iste'dodli shoiramiz Sitora Bonu mehmonlar bugun. Marhamat. Assalomu alaykum. Marhamat, qanaqa she'rlar bugun ijro qilib berasiz bizga? Mahliyoxon, hozir davraga chiqib so'z olgan ijodkorlarimiz ustozlardan, o'zlaridan o'qishyapti. Keling, shu an'anani davom ettirgan holatda men ham Samarqand adabiy muhitining vakillari bo'lgan shoirlardan dastlab o'qisam, rahmatli shoirimiz Abduvali Qutbiddin. Bilamizki, o'zbek she'riyatida o'ziga xos bir adabiy hodisani olib kelgan ijodkor sifatida bilamiz bu shoirni va hozir men u kishining o'ta mashhur bo'lib ketgan bir she'rini aytib bermoqchiman. İçkdim, sog'indim seni, şekilli. Tongim rangi sarı, xasta kunduzim. İhrab quyosh chiqar, o'qchi, oy sho'rlik, osima. Sen kimning qizi? Ko'rpaga burkansam, ko'rpa ilvirar. Yostiqqa yopishsam, ilvirar, yostiq. Oy menga sig'maydi. Uy menga sig'mas. Bosiriq. Bosiriq. Zirilla. Zirilla borligim yursam yo'l ko'nmas. Qoyaga tirmashsam quchmaya qoya. Qarg'asam,
qarg'ishim duoga o'xshar, voya. Ichkdim. Sog'indim seni, shekilli. Xo'rligim keltirar g'alatigina. Nimaga odamlar shod, xurram, mamnun. Bizlar odam emasmi? Osima. Rahmat. Mahliyoxon, Samarqand adabiy muhitida qator shoirlarimiz sanab o'tildi. Hozir ijodkor do'stlarim mendan iltimos qilishdiki, Vohid Luqmondan ham bir she'r o'qib bersang, deyishdi. Chunki biz Toshkentdan Samarqandga kelish jarayonida mushoira o'zaro mushoira qilib kelgandik va o'sha Vohid Luqmonning bir she'rini, o'sha mushoirada ijro etilgan she'rini aytib bermoqchiman. Siz mendan hech narsa qilmaysiz talab. Men sizdan hech narsa so'ray olmayman. Siz ketma demaysiz, men esa yorab qolgim kelsa hamki qolmayman. Zotan siz sevgiga, ishqqa tashnasiz. Zotan men mehrga muhtojman, zorman. Bilmam kimga do'stsiz, kimga oshnasiz. Bilmam kimga zorman, kimga darkorman. Kun ora ko'raman, salom berasiz, hatto jilmayasiz, qilasiz kerak. Men sizni sog'ina boshlagan kundan buyon siznikiman. Sizga man qaram, bir shu'la ko'raman ko'zlaringizda. Kim yoqqan olov bu? Xatarli so'roq, begona ism yo'q so'zlaringizda. Mening ismimni ham aytmaysiz biroq. Hozir Registonda turibmiz. Albatta Samarqandda tug'ilib shoir bo'lmaydi deyishdi ustozlar. Haqiqatan ham mana shu bir necha yillar oldin Registon maydoniga kelib, Registon maydonida yozilgan she'rni o'qib bermoqchiman. Registon, koshinlar kuylar munojot. Hujralar jo'r bo'lar hadda a'loga. Asrlar qidirar xokingdan najot. Aylanding qulamas sobit qal'aga. Registon, kiyikni quvlayotgan sher. Tikilgan nigohga ne hikoyat der. Yalang to'sh ko'ksining tasvirimi bu? Yozila, yozila tugallanmas sher. Registon, oltinlar sochilar boshdan. Tillakorimi bu? Tillakormi bu? Gumbazmi yo falak? Kahkashonmi bu? Yaqinim hattoki shu ko'z qoshdan. Kelsang keta olmas bir makonmi bu? Registon, madrasai oliy yastanar bunda. Har kecha zich bitar Ulug'bek Mirzo. Yulduzlar jilmaygan shunday bir tunda ulzot shogirdiga aylarmi imo? Registon, uch burchli tumorsan yurtim bo'ynida. Har kech zulmat aro taratib ziyo. Yer yuzi ashula aytar qo'yningda. O'zingsan dunyolar ichra bir dunyo Registon. Rahmat Sitora bonu, salomat bo'ling. Azizlar, navbatdagi mehmonimiz mikrofon qarshisida iste'dodli shoir To'lqin Siddiq. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz davramizga. Marhamat. Rahmat. Bugun ko'ksim tor qo'rg'on, chor devori cho'pkari. Unda yolg'iz saman ot chopib yurar ko'pkari. Ba'zan dupur-dupurlab tez yugurar joyida to'xtab qolib to'satdan tepsinadi gohida. Ustida na chavondoz, ostida na uloq bor, kishnashini tinglovchi na tishlangan quloq bor. Yuguradi ot yolg'iz, chiqara olmay changini. O'zi bilan bir o'zi boshlab qolar jangini. Necha yilki ahvol shu, yetmaydi o'z qadriga, qilg'ilikni qilar u, men qolaman jabriga. Bugun ko'ksim tor qo'rg'on, chor devori cho'pkari, unda yolg'iz saman ot chopib yurar ko'pkari.
Rahmat, sağ olun. Navbatdagi mehmonimiz iste'dodli shoira Nargiza Isayeva. Marhamat. Assalomu alaykum Nargiza, bu dasturimizga xush kelibsiz. Qaqnusda sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Marhamat, mikrofon qarshisiga. Men bormayman. Yoningizga boshimni egib. Hijron tig'i yuragimni qilsa-da yara. Endi aslo yig'lamayman ko'z yoshlar to'kib. Eslamayman bir kunimda sizni bir bora. Men kutmayman yo'lingizga ko'z tikib uzoq. Eslamayman, sog'inmayman endi hech qachon. Tunlarimni ulamayman tonglarga ortiq. Sizsizlikka ko'nikkanman. Men allaqachon unutganman. Xotiramdan ketgansiz o'chib. Talpinmaydi yuragim ham endi siz tomon. O'tirmasman nigohingiz o'tidan cho'chib. Yuragimni qiynog'ingdan saqlaldim omon. Hayollarim bir zum jonga beradi orom. Rost esa bu holimga izlayman chora. Tunlarimni ulagayman tonglarga qadar, har kunimda eslagayman sizni ming bora. Unuta olmay qiynalaman, yig'layman unsiz. Xotiramga bino qurib kelgansiz ko'chib. O'ylash dushvor. Ketsangizchi axir bir kun siz. Sizlikka ko'nikishdan turaman cho'chib. Men kutaman. Yonginamdan o'tasiz mag'rur. Bu jonim ham qiynog'ingdan qolmagan omon. Hislarimni ayamasdan qamchilar g'urur. Axir meni bilmasliging juda ham yomon. Axir meni bilmasliging juda ham yomon. Qaqnusda yana bir iste'dod egasi bugun ko'rsatuvimizga tashrif buyurdilar. Iste'dodli shoir Akbar Shohjahon. Marhamat. Pok bo'lay, oqlay o'zimni, menga bir imkon bering. Haqni izlab cho'li tog'dan mashrab kirarlar tushimga. Dod bering. Imdod bering, yig'lay fig'on faryod bering. Qaysi baxtki menga shondir, kelsa qayg'u boshima, yo'l to'sing girdob bering, vulqon bering, to'fon bering. Menki toshman, qo'lim yo'qdir, boray desam yo'lim yo'qdir, haqni izlab topmagayman, tilim boru dilim yo'qdir. Günah xilvat, mudam g'iybat, boqarman o'ngi sol g'aflat. Bo'g'zimga keldi-ku toqat. Halovatdan ikrom bering. Mudam xishim g'arov shayton, mudam qalbim bu jang maydon. Qachon boshim kurur sajda, uzilgaymi ilkim maydon. Mudam tuproq qaro bo'ldi, dilishqa mubtalo bo'ldi. Behamdulloh najotim sen, quling bunda ado bo'ldi. Qolmadi so'z, qolmadi til, bir yutumlik jon bering. Shart emas unvoni davlat. So'z bering, imkon bering. Nazarimiz salomat bo'ling. Dasturimizning navbatdagi mehmonini taklif qilmoqchiman. Iste'dodli shoir Orif Komil. Marhamat. Assalomu alaykum Orif aka, xush kelibsiz davramizga. Marta Qaqnusga borgandim, endi kelish navbati sizlarda edi, mana keldinglar. Rahmat. Marhamat, qaysi she'rni ijro qilib berasiz? Men bitta she'r o'qib beraman. Bu rahmatli buvim doim tabiat hodisalari haqida tez-tez gapirardilar. Erta falon ob-havo bo'lar ekan, endi bunaqa bo'lar ekan, o'sha qovun pochog'i yerga tushdi, endi kunlar soviydi, bulut kuydi, ertaga issiq bo'ladi deyishardi. Rahmatli buvim o'tganlardan keyin yozilgan she'r o'qib beraman. Buvi bugun bulutlar kuydi. Buvi bugun yana bulutlar kuydi, ertangi issiqdan xabarlar berib. Ko'ksimni nimadir damodam o'ydi, namoz shomda kuygan bulutday erib. Mozoring boshiga keldi tiramoq, quragan xaslarni boshini silab, yoz bo'yi maysalar so'radi panoh, sen uchun xudodan istig'for tilab.
Sen azar vermegen musiçelerin bir yılda beş bora polapon açtı. Sen ekken nihalinin şarafatıdan kıyamet min sercin orkaya kaçtı. Şamollar izledi havlinde ungen, cenneti rayhonning xushbo'y atrini, sen tekken kaştenin lola gülüde okuganday böldüm hayat satrini. Sen ipler yigirgen öşe köhne çarx, aynı dam hayırda bilmaydı birov, aslida umringni yigirgen midi soçinge kundirip kumuş rak kırov. Daim ozgın edin, men senge tortdim. Parda yengil edi hatto tobutin, kuz kelsa tovoning kuyushar edi xafaqon dardidan, og'rirdi joning. Sen ketgach huvillab qoldi bu ochun, yarmi kam dunyoning yarmi ham kamdir, buvi mozoringa tiramoq kelib, tovoning kuyushib og'riyotgandir. Necha bor tushimga kirganing aytsam, ko'z yoshim ko'lini sog'inch o'raydi, izlaringni izlab qishloqqa qaytsam, ekkan nihollaring seni so'raydi. Endi tabiatning har holatidan ne ma'no hech kimsa aytmay qo'ydi, tovonim kuydirib, ko'ksim kuydirib, buvi bugun yana bulutlar kuydi. Aziz muxlislar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Dastur davomida ijro etilgan qo'shiqlar, she'riy ijrolar va suhbatlar sizlarga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Dasturimizni Umida Yarmuhammedovaning go'zal kuylari bilan yakunlaymiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Qaqnusning keyingi parvozlarida ko'rishguncha deb qolamiz. Hazreti